Hayırdandır bir kelgen ajnabi nobokor o'z vatanini shoni shavqati uchun seni ota bobolarning qoni to'kilgan yeringni bashiylarcha toptasa-yu, qoningni simirsa-yu, yeringni axlatxonaga aylantirsa, sen hissizlarcha qarab tursang. 6-7 mart kunlari Toshkentdagi Turon kutubxonasida jadidlarning ma'rifiy faoliyati, g'oyalari, maqsadlari, vazifalari va Turkiston taraqqiyotiga qo'shgan hissasi mavzusida xalqaro konferensiya o'tkazilmoqda. Kunuz muxbiri Buxoroning so'nggi amiri, Mang'it o'zbeklari sulolasidan bo'lmish Amir Olimxonning konferensiyaga mehmon sifatida taklif etilgan. Hozirda Turkiyada yashovchi nabirasi Binafsha Xatunoglu va uning turmush o'rtog'i Nuriddin Xatunoglu'dan intervyu oldi. Nuriddin bey, hozir Binafsha xonim o'zbekcha gapirishga qiynalyapti, lekin siz mana Afg'onistonlik asli o'zbek oilasidan bo'lgan va Amir Olimxonga kuyov hisoblangan bir kishi sifatida o'zbekchani yaxshi bilasiz. Sizdan bir so'ramoqchi edim, mana 1920-yilda Amir Olimxonni o'sha Qizil askarlar mamlakatni egallab olgandan keyin dastlab mamlakatni sharqiga, keyinchalik Afg'onistonga chiqib ketishga, qochib ketishga majbur bo'ladi. Bundan keyingi hayoti qanaqa kechgan, bilganlaringizni gapirib bersangiz. Albatta, endi Afg'onistonga ketganda o'z xotirati bor bu bo'yicha. O'zbekistonda nashr bo'ldi bu. Buxoroning hasrati tarixi deb. Orada o'z fikrini ham aytgan. Endi u o'z shaxsiy nimasi bo'lsa ham, bo'z hammasini objektiv qarash albatta mumkin emas. O'z yozgani faqat bazı faktlarda bilish mümkün. Yani o'z aytishicha men ham shu fikrdaman. Amir Olimxonning Afg'onistonga ketishi albatta yordam olish uchun ketgan. Qaytishga niyati bor edimi, yo'q edimi bu aniq emas. Faqat natijada Afg'onistonda qolib ketgan. Keyin Sher Muhammadbek Laqay bo'yicha faoliyatlarini devam ettirgan. Fakat Afganistan'da Kabul'da Kalayfatu degan joyda yaşaşka mecbur qolgan. Hatta haçka ketişiga bu kaynatamızda aytgan gapi. Haçka ketiş için ruhsat soraganda haçka ketişiga ruhsat berilmagan Afganistan hukumatı tarafından. Keyin 1944'da şu Afganistan'da vafat etgan. Keyin bolalarini taqdiri Amir Olimxon o'lgandan keyin bu Qalay Fatuh degan joydan Afg'onistonning boshqa joylariga tarqalib ketgan. O yillarda Afg'onistonning janubiy mintaqasida Hilmand Lashkargo degan joyida yangi yerlar tutilgan, yangi bir obod yerlar obod qilingan. Endi nima deydi? Ekish ishlari uchun ayrilgan joylar bor. Sho'rlarga bir qismi sho'rga ketgan. Hatta orada yaşaşken mecbur kılıngan. Bizde atalarımız da hikayesi şunaka. Ha, bitti. Yine bitti taraf var ki, uşa, Afganistan'a çıkıp gidiyorken paytda Amir Olimxonni 3 ta farzandı bugün. Ve ularını, ayrımları uşa SSR'de koygan, bu hududda koygan cümleden Shohmurod Olimov. SSR'de harbiy xizmatchi bo'lib katta lavozimlarga ko'tarilgan. Keyinchalik bu kishilar Shohmurod Olimovlar bilan aloqa o'rnatishga harakat qildimi, ko'rishdimi, nima bo'ldi tarixda? Yo'q, yo'q, hech bir aloqalari yo'q. Zaten Amir Olimxonning qolgan avlodlarini hammasi Afg'onistonda dunyoga kelgan. Buxoroda dunyoga kelgan 3 o'g'li ketmagan. Olib ketilmagan. Ular yo'q, yo'q, hech bir aloqalari qolmagan. Aloqalari uzilgan. Endi Sovet paytida zaten Afg'onistonni, O'zbekistonni tashqari mamlakatlar bilan bir aloqasi yo'q edi. Bizni otalarimizni ham nimasi aloqasi uzilgan. Masalan, bizni tarixi bir nimamiz yo'q. Biz Andijonlikman men ota tarafidan. Bizdikiler ham numara bir birovlar bilan aloqasini bo'lmagan, aloqalari uzilib qolgan. Yana bitta savol qarang. O'zbekistonda bugungi kunda ham juda ko'p gaplar yuradi. Amir Olimxon chiqib ketayotgan paytda o'zi bilan juda katta boylik olib ketgan, 40 ta tuyaga yuk bo'ladigan boylik olib ketgan va bu mamlakatda ham o'sha vaqtda juda katta xazinasini katta qismini tashkil qilgan va bugun Shvetsariya bankida turibdi bu pullar degan fikrlar bor. Keling bir aniqlik kiritaylik.
Çin'den boylik qolgan mı o'zi ya bu qandaydir mishmishlar mı o'sha paytda olib ketishni imkoni bo'lmagan mı? Lekin bunga ham ishonish qiyin. Ya bugün maydalab bu pullardan olyapsizlarmi? Doğru, bunaqa gaplar var. Bu gaplarda hammasi to'g'ri emas, yolg'on ham emas. Yendi, to'g'risini ayting bizga. To'g'risi shu, ketayotgan paytda o'zini olib ketgan. To'g'ri. Faqat bu tuyada quloq. Yendi ko'p Yani bu nima degan? Bu taqidlanadi. Maqsadim shu. Amir Olimxonning xazinasi bo'yicha yoki boyliklarini ko'pchiligini olib ketdi deb bu bunaqa nimalar bor, gaplar bor. Bu olib ketgani ham to'g'ri. Nimaga chiqayotgan paytda bir narsalar olishi mumkin, ama aniq bu qancha bo'lgani ma'lum emas. Jonni qurtarish uchun ketgan bir inson qani bugun, ha, bugun shu maydalab choy puli qilayotgan bo'lishingiz ham mumkin-da. To'g'risini aytayin sizga, meni qaynatam Amir Olimxonning o'g'li vafot etayotgan paytda 78 yoshida vafot etdi. 78 yoshida vafot etganida 4 oy oldingacha mashinni tikim nimasini ustiga teri tikish ishida 3 oy oldin ishlar edi. O'z xarajatini topish uchun mehnat qilib ishlab 3 oydan keyin vafot etdi. Shuncha boylik nima bo'lgan? Shuni aytaman, sizda aytganingizdek boyliklar bo'lsa edi, bu kishilarning hammasini nimalarda, ya'ni borliq ichida yashashlari kerak edi. O'z o'rni men bilgan narsam. Endi 3 oy oldin majbur ishlamasa och qolardi. Majburiyatdan ishlaydi. Endi u yoshda inson ishlaydimi? Faqat bu gaplarda hammasi to'qima gaplar ham ko'p. Tuyada quloq dedim. Niyat aytgan nimam shu, maqsadim shu. Ha, maqsadim shu. Endi siz Buxoroning xazinasini, ko'p tullolari bor, to'g'ri. Qayerga ketdi bular? Ko'pchiligi Moskvaga ketdi. Siz Moskvaga olib ketgan narsangizni ko'rinmasin, tortishuv bo'lmasin deb birini malomat qilib, hamma malomatchilikni Amir Olimxonning ustiga tashlasangiz, o'z o'g'irlagan narsangizni tushuntirmaysizda. Shundan ko'pchiligi Moskvaga ketdi. Buni bilib turibmiz. Sotimjon Xolboyevning nimasi bor? Kitobi bor, bilasiz. O'zbekistonda nashr bo'ldi. Endi u xazinaning nimasini yakuniga qaraganingizda, bu yoqdan Amir Olimxon o'zi ham o'layotgan paytda ustida bir oddiy bir ko'ylak bor. Endi bu tullolarni muncha xazinani olib ketsa, u boyliklarni olib ketsa, boylik ichida yashashi mumkin edi. To'g'rimi? Ama unaqa bo'lmagan. Olib ketgani mumkinmi? Imkoniyati bor. Ya'ni ba'zi ma'lumotlarga balki sizlar ham bilmaydigan qandaydir surishtirib ko'rsa bo'ladigan joylar bordir. Yo'q, oltinlar masalasi aniq. Men bilaman. Oltinlar bo'yicha, ya'ni moddiy narsalar bo'yicha o'g'illariga hech nima qolmadi. Men ota qaynatamdan xotira qolsin kitobda nima qilamiz, bir suratini ko'rsatamiz, qolgan bo'lsa shu oltinlardan bering deganimda bizda yo'q, biz oltin ko'rmadik deyishgan. Endi u birozcık sovet paytidagi propaganda nimasi. Sizlar mana bugun Turkiyada yashayapsizlar, qachondir O'zbekistonga, asl ota vatanga, ona vatanga balkim qaytishni niyati, rejasi, maqsadi bormi? Bizde, yani bu şahsi meni tushunchim, O'zbekiston bizde ham ona vatanimiz, ham ota vatanimiz. Fakat biz Türkiye'nin fuqarosimiz, Türkiye'de yaşayımız. O'zbekistonda kelayotgan paytda pasaport buna kelamiz. Pasaport buna kelsak ham biz bir yerde başka bir mamlakatda kelamiz deb o'ylamaymiz. O'z mamlakatimizda kelamiz deb, ama rasmiyatda pasaport buna kelamiz. Şu sebepten bizde O'zbekistonga qarashimiz albatta bir yerda yashashni xohlaymiz mı? Xohlaymiz. Nimaga Türkiye'de yaşayımız, rahatımız. Men profesör bo'lib ishlayman. Nimada? Üniversitede. Kamchiligimiz yok. İhtiyacımız yok. Fakat O'zbekistonga bir nimamiz bor mu, bir kundan bir bog'lig'imiz bor mu? Ha, bor. Biz orada o'zbekmiz deymiz o'zimizga. Endi albatta ki O'zbekistonda kelishdi, ketishdi, yashashni xohlaymiz. Binafsha xonimlar uchun ham shu.
Men bu borada sizga bir o'z akamizdan bir misol berayin. Men akamga aytdim ki, aka endi yoshingiz o'tib qolyapti biroz. Hajga ketish kerak. Endi farz deb o'ylagan edik. Faqat sizga hajga ketasizmi yoki sizni O'zbekistonga olib borsak, qaysini xohlaysiz deganimizda akamiz O'zbekiston deydi. Endi ko'zida hajdan ham qutlug' bir yer O'zbekiston. Tashqarida yashagan insonlar uchun shunaqa, biz ham shunaqa o'ylaymiz. Shundan biroz oldin ham aytdim. O'zbekistonda ayog'iga tosh tegsa, ayog'i og'risa, bizda o'rda qo'limiz og'riydi. Qalbimiz og'riydi. Amir Olimxon o'sha paytlarda amirlikni bir rahbari edi va Amir Olimxonni nabiralari sifatida O'zbekistondagi bugungi boshqaruvga qanday fikrdasizlar? Chunki agar Amir Olimxon o'sha paytda faoliyati hukmronligi davom etganda amirlik sifatida davom etish kerak edi. Yo'q, yaxshiki amirlik tugabdi-ku. Uni buni bu hozirda bunaqa bir tushunchaning zotan mantig'i yo'q. Faqat keshki tugagandan keyin iqtidor ruslarda, sovetlarda qo'lida emas. Kashki jadidlarda qo'lda bo'lsa edi. O zaman hozirgi O'zbekistondagi bir O'zbekistonda bo'lishi mumkin edi. Shundan Amir Olimxonning avlodlarini niyatini men bilaman, yaqindan bilaman, oilani ichidaman. Bizni ham niyatimiz shunaqa. Biz O'zbekistonning demokratik huquqqa ega zamonaviy davlat bo'lishi albattaki xohlaymiz. Endi aql buni kerakdiradi. Endi bu chog'da yanda monarxiyada amirlikda bu narsalarda tortishuvda bir nimasi yo'q. Keragi yo'q. Buni hech kimga foydasi yo'q. Yana bitta savol, mana Binafsha xonimni kuzatyapman. U kishi Amir Olimxonning nabiralari, lekin o'zbekchani bilmas ekanlar, qiynalar ekanlar. Bu u kishiga biroz noqulay emasmi va xato emasmi? O'zbekchani o'rganish ham niyati bormi? Endi to'g'ri aytganingiz. Faqat bu yerda ko'ramizki, O'zbekistonda yashab, O'zbekistonda o'qib, O'zbekistonda havosini jigarlariga tortib, o'rischa gapirganlar ham ko'p. Domlalardan o'zbekcha ma'ruza berganlar ham ko'p. Endi bu nuqtadan qaraganingizda bizlar O'zbekistonga Binafsha xonimda birinchi kelishi. Endi nimani his qilyaptilar? Mana shuni ham bitta bilaylik. Nimani his qildilar O'zbekistonda? Uni ham aytib berayin. Men 33 yoshida keldim. Qarang, o'zbekcha so'zlashyapman siz bilan. Biz Afg'onistonga o'sganmiz, Turkiyada yashaganmiz. Ha, o'zbekcham biroz nima emas, lekin o'zbekchani gapiryapman. Nimaga bilasizmi? Onamiz biz bilan o'zbekcha gapirardi. Bir onamiz, akalarimiz forscha gapirgan, boshqa onamiz o'zbekcha gapirardi. Shundan albattaki sharoitlar shunaqa bo'lganki, bular Afg'onistonga yashagan yoki Turkiyada o'zbekchani birozgina tushunadi. Qaytarishda qiynaladi. Nimani his qildi asl vatanga qaytib? Hissiyoti shunaqaki, uni o'zlari aytsin. Türkçe konuşuyorum ama çok mutlu oldum. Çok güzel duygular içindeyim. Çok güzel karşılandık. Gerçekten vatanımdaymışım gibi hissediyorum. Türkiye'de büyümeme rağmen kendi vatanımda hiç yabancılık çekmedim. Herkes kendimdenmiş gibi görüyorum herkesi. Çok mutluyum buraya geldiğim için. İnşallah bundan sonra daha sık gelmek istiyorum. Yana kemo kesinlikle çocuklarımı getirmek istiyorum. Çocuklarım görsün istiyorum. Biz daha tam gezmedik ama inşallah gezip göreceğiz. Çok mutluyum bu açıdan. Çok şükrediyorum ki vatanıma gelebildim. Görebildim. Bu kadar. Aha, tercüme şart emas. Biz juda yaxshi tushundik, xursandmiz. Yana kelmoqchiman deyapti. Bolalarim bilan kelmoqchiman deyapti. Xursand bo'ldik. Endi yana bitta narsa, va'dangizni olay. Siz qancha vaqt O'zbekistonda bo'lasiz? Mumkin bo'lsa, kunuzni kuzatuvchilari, o'quvchilari, tomoshabinlari sizlar bilan kengroq albatta intervyuga ham xohlashadi albatta. Ko'proq ma'lumot olgimiz keladi. Bu yerda hozir tadbirda ko'rib qoldikda tez-tez savollarim tuzunda sizga savollarimni beryapman. Yana agar bir necha kun bo'ladigan bo'lsalaringiz intervyu bera olasizmi? İnşallah.
İnşallah, inşallah biz Buxoro'ga ketmoqchimiz. Binafshaxonda endi ota mamlakati aynalamiz biraz. Bir iki gün şehirdemiz. Bo'lsa inşallah ko'rishamiz. Oxir paytda şunu aytishim kerakki, zarur ki şu hazırda yaşagan hamma narsamız mustaqillikning sharafatida. Endi O'zbekistonimizning mustaqil, obod, kuchli bir mamlakat bo'lib qolishi biz için katta bir faxr, bir sevinçlik. Biz her daim Özbekistan'da xayriga bo'lgan narsani xohlaymiz, xayriga bo'lmagan narsani xohlamaymiz. Tashqarida yashagan O'zbeklar bo'lib. Amirolimxon davlatlari ham tushunchasi shunaqa. İnşallah mamlakatimiz o'sib boryapti, yashnayapti. Şu jadidchilarni ham fikriyatı şuna kaydı, karan 100 yıldan keyin şular bol yaptı inşallah. Şu mirası alıp hazırda memleketimiz günden güne küçü yaptı. İnşallah Özbekistan güçlü, müstakil, şu mantıkası da nimasi otkan, gap otkan, güçlü bir memleket boladı inşallah deyip öyle yapmış, şunga dua kılıyapmış inşallah. Katta rahmat size, tanışkanımdan xursandman, omad ishlaringizga rahmat. Nafsha xonim, rahmat sizga. Sog' bo'ling.